To'ylar muborak. Bugun 2023-yilning 10-dekabr sanasi. Blogger xonanda Azoda turmushga chiqmoqda. Yoshlarga baxt tilab qolamiz. Xabaringiz bor, bundan bir necha kun oldin Halima xonim Ibragimova Azodaning turmush o'rtog'ini barchaga tanishtirgan edi. Blogger Azoda Halima xonimga kelin bo'ldi. Jiyanlarga turmushga chiqmoqda. Marhamat, batafsil to'y oqshomini tomosha qilishingiz mumkin. Aziz yurtdoshlar, sizlarga sifatli va arzon Namangan darvozalarini taklif qilamiz. Siz xohlagan dizaynda yasab beriladi. O'zbekistonning barcha hududiga yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Batafsil quyidagi raqamlar orqali ma'lumot olishingiz mumkin.